Assalomu alaykum do'stlar. Alo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Hech kimga sir emaski, hamma odamlar bir-biridan farq qiladi. Biz bir-birimizdan soch rangi, terining rangi, bo'yi, xarakteri va boshqa jihatlar bilan farq qilamiz. Ammo 7.5 milliard odamlar orasida chindan ham noyob deb ataladigan odamlarning juda oz qismi bor. Biz siz aziz muxlislarimiz uchun inson tanasining ajoyib xususiyatlarining bir nechta namunasini to'pladik. Ular haqida ko'proq bilishga tayyormisiz? Ha, aytgancha, agar siz hayotingiz davomida shunday insonlarni uchratgan bo'lsangiz, albatta ular haqida kommentariyada yozishni unutmang. Chunki bizlarning hammamizga qiziq. Anatomik anomaliyalar har doim ham zararli emas. Afsuski, ba'zida bolalar tasodifan hayotlariga tahdid soladigan xususiyatlar bilan tug'ilishadi. Oldindan aytib o'tamizki, agar siz juda ta'sirchan bo'lsangiz, ushbu voqeani o'tkazib yuborganingiz ma'qul. Hindistonlik ushbu yigit Arpit Gakhli futbolkasini yechmaguncha oddiy yigitga o'xshaydi. Miya ko'zlar ko'rgan ushbu narsaga ishonishdan bosh tortadi. Yigitning yuragi ko'kragidan tashqarida ishlaydi. Uni hatto tom ma'noda qo'l bilan ushlash mumkin. Yigitning tanasidagi eng muhim organlaridan biri, ya'ni yuragi, terining nozik bir qatlami bilan himoyalangan. Bunday xavfli xususiyat pentat kontrelasi yoki yurakning ektopiyasining noyob tug'ma kasalliklarida uchratish mumkin. Ushbu patologiya millionga atiga 5ta yangi tug'ilgan chaqaloqqa tashxis qo'yiladi va bunday tashxis qo'yilgan bolalar hayotning birinchi yilida vafot etishadi. Aynan ushbu yigitda ham shunday holatni ko'rishimiz mumkin, lekin Allohning qudrati bilan u sog'-salomat yashamoqda. Endi yigit sog'ligini himoya qilish uchun barcha choralarni ko'rmoqda. Chunki har qanday jarohatlar uni o'limga olib borishi ham mumkin. Ammo shu bilan birga u uyda qo'rquvdan yashirinmaydi va oddiy odam kabi qishloq xo'jaligida ishlaydi va hatto traktor haydaydi. Arpit ajoyib odam, to'g'rimi? Unga sog'lik, salomatlik va omad tilaymiz. Tabiat qonunida aytilishicha, odamda odatda 28tadan 32tagacha tishi bo'lishi kerak. Katta oq akulada esa bir nechta qatorda joylashgan 300tagacha. Lekin hayotda kutilmaganda ko'p narsalar sodir bo'lishi mumkin. Biror kishida qo'shimcha tish toshmalariga ega bo'lgan hodisa giperdantiya deb ataladi va bunday holatlar dunyodagi odamlarning 5%ida uchraydi. Albatta, bu holatda ham odam dengiz yirtqichidan yiroqda. Ushbu kasallikka chalingan tish bemorlarining 4dan 3ida faqat bitta ortiqcha tish bor va ularning 4dan 1ida 2 yoki undan da ko'p bor. Biroq 2014-yilda aql bovar qilmaydigan rekord qayd etildi. Hindistonlik shifokorlar ushbu boladan 232ta qo'shimcha tishini olib tashlashdi. Tabiiyki, agar ular normal hajmda bo'lsa, ular hech qachon jag'larga sig'maydi. Ko'pgina hollarda giperdantiya bilan og'izda kichik ko'rib turganingizdek shakllanishlar o'sadi. Ammo bu holda ular asosiy sog'lom tishlarni almashtirib, hayotga jiddiy aralashadi. Lekin biroq bu xususiyat yana bitta muhim plyusga ega. Zubnoy feyadan qo'shimcha tangalarni olishingiz mumkin. Qo'shimcha barmoqlar. Gitara chalishni yaxshi ko'radiganlar, qo'lingizni ko'taring. Endi esa sizga chalish qiyin bo'lgan biror bir soloni eslang. Agar o'sha qiyin soloni chololmagan bo'lsangiz, qo'lingizda 5dan ortiq yana barmog'im bo'lsa degandirsiz, to'g'rimi? Biroq musiqaga aloqador bo'lmaganlar orasida ham ba'zida qo'shimcha 2ta barmoq haqida o'ylaganlar ham bordir va o'sha qo'shimcha barmoqlar yordami bilan yanada SMSni tezroq yozishni tasavvur qiling. Qo'ldagi barmoq yoki oyoq barmoqlarining sonini me'yoridan oshib ketadigan anatomik anomaliya polidaktiliya deyiladi. Ko'pincha bu qo'lning kichkina barmog'idan yoki bo'g'imsiz suyaklardan
mayda yumshoq to'qimalar shaklida namoyon bo'ladi. Qo'shimcha barmoq to'liq bo'lgan polidaktiliya juda kam uchraydi. Mavzu ushbu oilaning ajoyib namunasi kabi ko'rinadi. Uning har bir a'zosi qo'llarida 6 ta sog'lom barmoqlarga ega. Erkaklar faqat futbol o'ynashda koptokni ushlashdan juda xursand bo'lishadi, lekin qizlar ba'zida xafa bo'lishadi, chunki manikyur qilishda biroz ko'p pul sarf qilishga to'g'ri keladi. Ha, aytgancha, odamlardan tashqari polidaktiliya ko'pincha itlarda, mushuklarda va otlarda ham uchraydi. Ushbu hayvonlar orasida bu rekord Paus ismli mushukka tegishli. Uning 18 ta emas, 28 ta barmoqlari bor. G'ayrioddiy ko'zlar. Siz o'zingizni boshdan oyog'ingizgacha diqqat bilan ko'rib chiqdingiz va duch kelgan xususiyatlarga ega odamlarning bir necha foiziga kirmaslikka qaror qildingiz. Biz sizga shoshilmaslikni tavsiya qilamiz. Ehtimol bu punkt siz aqingizda. Bizning har birimiz tez-tez mushuklarni, itlarni va biroz ko'zlari turli xil rangdagi odamlarni uchratganmiz. Masalan, bitta ko'zi yashil, ikkinchisi ko'k. Bu to'liq giterohromiya. Ushbu g'ayrioddiy go'zal anomaliya bu ko'p hollarda tug'ma hisoblanadi. Siz uning misolini Uf Elisning Chornaya zerkalada o'ynagan aktrisasida va Lyudi v Chornom 3 filmida ko'rishingiz mumkin. Bu xususiyat chaqaloq oqlik davrida melanin pigmentining notekis taqsimlanishi tufayli yuzaga keladi. Bir ko'z negadir uni boshqasiga qaraganda ko'proq oladi, och ko'z. Ammo qisman yoki sektorli giterohromiya kam uchraydi. Ismi o'zi aytib turibdi. Bunday holda bitta irisda turli xil ranglar mavjud va uni vizual ravishda yarmiga yoki segmentlarga ajratish mumkin. Shunga o'xshash anomaliya bo'lgan odamlarning aniq soni noma'lum. Taxminiy hisob-kitoblarga ko'ra, aholining 1%dan kamrog'i bunga ega. Siz okey deyishingiz mumkin. Men o'zimni oynada million marta ko'rdim. Men aniq bilamanki, to'liq bo'lmagan sektorli giterohromiya yo'q. Shoshilmasdan oynaga yana bir bor yaxshilab qarab ko'ring. Ehtimol siz ushbu noodatiy hodisaning markaziy giterohromiyasining 3-chi turi ekansiz. Ko'zning ichidagi yumaloqning atrofida rang-barangli xalqani ko'ryapsizmi? Bu o'sha Delfini zrenya. Shunga qaramay tananing ba'zi ajoyib xususiyatlarini odatiy mashqlar orqali bilib olish mumkin. Aynan bunday misol haqida hozir aytib beramiz. Yoshligingizda suv ostida ko'zingizni ochishga urinib ko'rganmisiz? Ehtimol, hali ham ba'zi xotiralardan qolgan, to'g'rimi? Baliq yoki pirat xazinalarini suvning pastki qismida ko'rish uchun biz bu ishni qilib ko'rganmiz ehtimol. Lekin suvning ichida ko'zimizni ochganimizda shunchalik bulutli ediki, biz bu fikrdan voz kechishga majbur bo'lganmiz. Okean atrofida yashaydigan aholisining bolalarining siri nimada unda? Ularni hatto dengiz ko'chmachilari deb ham ataladi. Ular nafaqat ko'zlarini ochib, Andaman dengizida suzmoqdalar, balki dengiz bodringlari va chig'anoqli baliqlarni ovlashga ham muvaffaq bo'lishadi. Shubhasiz, ular aniq suv ostida ko'zlarini ochib, yaxshi ko'rishlari mumkin. Ehtimol buni siri qandaydir maxsus linzalardami deb o'ylaysiz? Albatta yo'q. Bunday texnologiyalar mahalliy aholiga tanish emas. Siri juda oddiy. Mashg'ulot, mashg'ulot va yana mashg'ulot. Bolalar har kuni ovqatlanishlari kerak. Shuning uchun asta-sekin ko'zlari yangi sharoitlarga moslashadi. Olimlar shuni aniqladiki, ular ko'zlarini minimal hajmgacha toraytirishi mumkin va ko'z ostidagi xrustalliklar suv ostida shaklini o'zgartiradi. Shunga o'xshash mexanizm delfinda ham mavjud. Tabiat biz hammamizni dunyoda juda yaqin ekanligimizni yana bir bor ta'kidlaydi. Bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoga like bosing, o'z fikringizni qoldiring va bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.